Lala Ku, bolangizning faol va quvonchli hayoti uchun. Dada, men ketyapman. Qizim, ha, ketyapsanmi? Ha. Yaxshi, unday bo'lsa Ali sen bilan birga borar. Dada, o'zim borib kela beraman. Laziza, amakim to'g'ri aytibdilar. Qizim, faqat yo'lda ehtiyot bo'l, xo'p? Xo'p dada, singlimni o'zim olib kelaman. Xo'p jonim. Men sizlar kelguncha palov damlab turaman. Xo'p. Laziza, yo'lda ehtiyot bo'lgin, xo'p? Birinchi marta haydamayapman-ku. Men seni yaxshi ko'raman. Ehtiyot bo'lgin, xo'p? Xo'p. Bo'pti. Voy, uzr. Alo? Ha, eshitaman. Ha, aytgan hujjatlarimni qildinglarmi? Tayyora? Bo'ldi, bo'ldi, yo'lga chiqaman. Bo'pti, men ketdim. To'lqin amaki? Alo. Men qamoqxonaga ketyapman. Hozir qayerdasan? Yo'ldaman. Faqat ehtiyot bo'l. Kaltak meni boshimda sinmasin. Sen menga do'stlik qo'lini cho'zding. Bu yoqdan xavotirman. Yaxshi. Men uyaltirib qo'ymayman. Osiyo bu uchun hali javob beradi. Senga ishonaman. Bo'pti. Mayli. Azizaxon, Osiyo chiqqanda shirinliklar bilan uni mehmon qilaman degandim. Mana shu kun ham keldi. Mashta turtiring, xos kelaman. Xo'p. Alo. Alo. Ali, ha, singlimni kutyapmiz. Chiqishi bilan boramiz. Bo'pti. Qo'ng'irog'ingni kutaman. Tez aniqlab ber. Aka. Jur tez, opangni o'g'irlab ketishdi. Nima bo'ldi?
Men tushuntiraman, yur tezroq. Tinchlikmi? Tushib yoqqa. Qilyapsiz? Qayoqqa olib keldingiz? Nega otamni o'ldirding? Tushunmadim. Nega otamni o'ldirding? Men o'ldirganim yo'q. Javob ber. To'xta, shoshma. Qo'yvor. Hali ham bosqa javob berasan, tushundingmi? Nimalar deyapsan? Tushundingmi, qotilsan? Men o'ldirganim yo'q. Kim o'zi u? Sen o'ldirgansan. Yo'q, o'ldirmaganman. Dadamning qotili sensan, tushundingmi? Otamni sen o'ldirgansan. Qotilsan. Tushundingmi? Qotil! Hormayla. Buyurtmalar tayyor bo'lyaptimi? Ha, harakat qilyapmiz. Yaxshi. Charchamayla. Alo. Ha, Javohir. Meron. Nima bo'ldi? Men Osiyoni o'ldirib qo'ydim. Ha. U bilan gaplashib oldingmi? Osiyo bilan. Men Osiyoni o'ldirib qo'ydim. Eshityapsanmi, marraz? Osiyoni o'ldirib qo'ydim men. Osiyo, biz hech qachon ajralmaymiz, to'g'rimi? Doim birga bo'lamiz. Men seni hech qachon yolg'iz tashlamayman. Beraman. Kelishdik.
Bolajonlarim, nima qilib o'tiribsizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Mironni olib ketishim kerak. Qayoqqa? Sofiya xola, uni qayerga olib ketishadi? Osiyo qizim, Mironni boshqa mehribonlik uyiga o'tkazishyapti. Yo'q, Mironni olib ketma. Yo'q, ketma. Mironni olib ketma. Bo'ldi, Miron. Bo'ldi, Osiyo, o'zingni bos qizim. Yo'q. Mironni olib ketma. Qo'rqma, Osiyo. O'zingni bos qizim. Bo'ldi. Mironni olib ketmasin, Sofiya xola. Bo'ldi. Miron. Bo'ldi, bo'ldi. Sen nimaga va'da berasan? Sen katta inson bo'lasan. Men qo'limdan kelgancha senga yordam beraman. Mana shunga va'da beryapman. Va'da beraman, va'da beraman. Meni eshitib beraman. Uni men o'ldirdim. Tushunyapsanmi? Men o'ldirdim uni. Sen o'qishing kerak. Axir va'da bergansan. Katta odam bo'laman deb va'da bergansan. Eshityapsanmi? Men odam o'ldirib qo'ydim. Osiyo. Hamma ishni o'z bo'yimga olaman. Meni yolg'iz qoldirma. Shunda ham hamma meni tashlab ketgan. Meni yolg'iz qoldirma. Sen katta inson bo'lasan, katta inson bo'lasan. Tanlovim xato bo'lsa ham, o'z yo'limga qaytmayman. Madina, endi Osiyo chiqsa uni boshqa xafa qilmayman. O'tmishini eslatmayman. U shundoq ham juda ko'p azob chekdi. Ha. Bo'ldi, Safiya xola, ko'p siqilavermang. Madina, turmush juda ham og'ir savdo. Umr yo'ldoshingni tanlashingda adashmasliging kerak. Mana Osiyo, bir bevafoni tanlab, butun taqdiri o'zgarib ketdi. Jondan aziz farzandidan ham ayrildi. Safiya xola, hozirgina o'tmishni eslamayman deb yana eslayapsizmi? Bu gaplarni hozir nima keragi bor? Men seni o'ylayapman, qizim. Men seni Osiyodan kam ko'rmayman, bilasan. Voy, o'zimmi Safiya xolamdan. Rahmat sizga. Sen hali muhabbatingni uchratmading shekilli. Mana joyi ham tayyor bo'ldik. Endi borib pishiriqqa qaray. Sen ham tezroq chiqqan, xo'pmi? Bilmadim. Balki uchratgandirman. Madina? Ha, hozir ketyapman, Safiya xola. Aziza, jinursun qayerlarda yursan-a? Nega telefonimizga javob bermaysan? Nima gap, Ali? Tinchlikmi? To'lqin aka. Yangilik bormi? Hali yangilik yo'q. Nima? Ey xudo. Ey xudo. Nahotki yana bir qizimni yo'qotgan bo'lsam. Ey xudo, yo'q. Yo'q. Unday bo'lmasin.
Unday bo'lmasin. O'ylasam yuragim siqilyapti, Ali. Amaki, ko'p siqilavermang. Laziza qayergadir ketgandir. Muhim ishi bordir. Unda nega xabar bermaydi, Ali, nega? Uni bunday odati yo'q edi. Ey Xudo. Bunday bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Alo. Alo. Nima? Tushundim. Tushundim. Menga qara. Mana shu yerligi aniq ekan. Javohirning ishxonasi. Javohir? Ana o'zi. Qani? Ko'rdingizmi? Ketdik. Tez bo'l, tez, tez, tez. Men uni shahar chetiga bordim. Uni shunchaki qo'rqitib qo'yib, shahardan chiqarib yubordim. Qiynab ketdim. Keyin nima bo'ldi? To'pponchamni ko'rsatib, uni qo'rqitmoqchi edim. Lekin bilmasdan otib qo'ydi. Tushunyapsanmi? O'ldirish niyatim yo'q edi. Hammasi berosdan bo'ldi. Qanaqasiga? Jasad nima bo'ldi? Jasadni qayerga ko'mding? Hech kim bilmadimi? Yo'q. Jasadni yo'qotdim. Hech kim topa olmaydi. Bu aniq. Menga qara. Menga umuman qo'ng'iroq qilma, tushundingmi? O'zim sen bilan bog'lanaman. Yaxshi. Sen ham opaga o'xshab bo'lishni xohlaysanmi? Kim, kim tug'ilman senga, kim? O'zingni bosib ketdim, ketdim. Kim? Nima bo'ldi? Kimdir bizni kuzatib turganda. Bizni eshitdimikan? Bilmadim. Ovozini eshitdim. Kim bo'lishi mumkin? Opa. Meni kechiring. Miron! Sen opamni o'ldirding! Buni uchun javob berasan! Osiyo, militsiyaga telefon qilish kerak. O, menga qara! Yo'q. Nega? Bizani isbotimiz bor-ku. Uni qamashadi. Meron baribir chiqib ketadi. Men uni yaxshi bilaman. U baribir chiqib ketadi. U meni bolamni, opamni o'ldirdi. Men uni o'z qo'llarim bilan jonini olaman. Meron! Men seni o'z qo'llarim bilan joningni olaman. Dur, dur, dur ketdik bu yerdan. Dur, Osiyo, dur! Ketdik! Bo'ldi, o'zingni bos! Alo. Osiyoni qamoqxonadan chiqqani rostmi? Nima? Yaxshi, tushundim. Nima bo'ldi, Imron? Osiyo qayerda ekan? Imron? Nega jimsan? Safiya pa,
qamoqxonadan bugun hech qaysi mahbusni chiqarishmabdi. Yana 2-3 kun kutish kerak ekan. Tushunmadim. Nima sababdan? Qanaqadir hujjat ishlari bilan olib qopti. Shu yetmay turdi. Osiyoni tezroq ko'raman degandim. Hamma narsani tayyorlab qo'ydim, oshni ham damlab qo'ydim. Safiya opa, bilasiz-ku, Osiyo yoshligidan hamma ishni puxta qilardi. Rejali qiz edi. Ha, u bolaligidan mart qiz edi. Bilasanmi, haqqini birovga bermasdi. Imron, inson ko'ngli bilan mehr qo'yadi. Osiyo qizim juda ham boshqachada. Men uni doim sog'inaman. Qachon kelarkinam? Safiya opa, siz ortiqcha xavotir olavermang. Osiyo qamoqdan chiqishi bilan to'g'ri shu yerga keladi. Boshqa qayerga ham borardi? Axir bizdan boshqa hech kimi yo'q-ku. Ha. Mana Madina ham kuta-kuta uxlab qoldi. Ha. Dugonasini. Mana choy ich. Lala Ku, bolangizning faol va quvonchli hayoti uchun. Qanday yashamoq har bir inson o'z qo'lida. O'tkazar kimlardir umrin yolg'onlar to'rida. Manzilim yo'qotdim, men qaysi qadamlarda adashdim. Muhabbat yo'lida, sevgi yo'lida. Ko'nglim qotib ozorlarida, vijdon sotdim bozorlarida. Gunohlarim yashirdim zorlarida, muhabbat yo'lida, sevgi yo'lida. Bozorlarida vijdon sotdim bozorlarida gunohlarim yashardim zorlarida muhabbat yo'lida sevgi yo'lida.